Uyim bor, hamma narsam bor. O'zinglarni ustinglarda ozgina ishlanglar, o'qinglar, izlaninglar, hamma narsaga erishsa bo'ladi, Assalomu o'rtoqlar. alaykum, aka. Assalomu alaykum. Uzr, 5000 pul berib tura olmaysizmi? Surxondaryoga ketishim kerak edi, Sobir Rahimovgacha borib olay. Okajon, uzuru, oyoq qo'lingiz sog' salomat ekan. O'zingizni ustingizda ozgina ishlasangiz, pulni siz qidirmaysiz, pulni o'zi sizni qidirib boradi, okajonim. Ozgina harakat qiling. Aka, bilasiz mani kimligimni, to'g'rimi? Nima his qilyapsiz o'zi, aka? Bitta telefon qilsam bor, любой problemani hal qilib bera olaman, bilasiz. Manga problema kerak emas, 5000 ber, 5000, man ketay. 5000? Aka, kecha biznes boshlagan, hamma pulimni o'sha yerga tiqib qo'ydim-da. Telefon qilib hal qilib beraman, lekin aka, любой problemangizni, aka. Assalomu alaykum, akajon. Assalomu alaykum. Akajon, uzr, 5000 pul berib tura olmaysizmi? Surxondaryoga ketishim kerak, ketolmayapman. Sobir Rahimovgacha yetib olay. Aka, man sizni tushundim. Shu gapingizga bir rivoyat esimga tushib ketdi. Bir kuni bir yigit yo'lda ikkita olma topib, uni sotib, o'rniga to'rtta olma olibdi. Buni qarangki, Endi, akajon, bera olasizmi, yo'qmi? Yo'q, aka, berolmayman. Siz tavakkal qiling. Tavakkal qilishdan qo'rqmang. Intiling, harakat qiling, harakat qilib, tavakkal qilib Sobir Rahimovga piyoda boring, natijasini albatta sezasiz. Yigit kishini Hamma aqlli O'zbekistonda, hamma tradingchi, motivator. Bitta biz qolib ketdik O'zbekistonda.